Kelyapti harroma, kelyapti harromalar. Ikkita ko'tlar sikmoqchi bo'lgan buni, ko'rdingizmi? Kel. Mana yana bitta. Hujjat qildim bizga. Kelib bizga hujjat qilasan buni omad. Bo'ldi, ketaman ey. Elangel, sizga har kun shu gandom karta, boshqa kartalar ko'raylik. 2,000 years later. Qayerga ketyapmiz hozir mana? Nima qilyapmiz biz hozir? Похуй menga. Menga похуй. Mana og'alar, men Amerikaga keldim через Meksika. Amerika ham onasi nomiga kirib ketdi og'alar. Hamma gandon Amerikada. Mana shu bechora ham, mana shu ham taksi haydaman deb Amerikaga kelgan edi hozir mana. O'lla пиздец. Mana похуй. Odam o'lsa ham edi похуй. Hamma o'zini ishi bilan. To'rtta qara, negra qara. Похуй bu yerda. Mana hozir traktor haydaganing yaxshi. Traktor chan olasan. Ye bular. Voy! Qanday? Bu ko'tmi bular? Davlat aka, siz gandonmisiz aka? Miyangga qo'tog'im tani долбоёб i bular.